Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Bugun mana ko'rsatmoqchi bo'lgan kolonka. Birinchisi mana Recall kolonkasini, Duk kompaniyasining budjet miros seriyasi. Narxi juda ham qimmat emas. Taxminan 70 dan sal balandroq narx chiqadi qog'ozda. Bu kolonkamizni hozir stendga qotirdik. Usitsilik ulaganmiz, usitsilimizda 60 nominalli usitsil. Kolonkamizni mana oxirgacha baland qilmaymiz, o'sha o'rta 50% balandlikda. Просто eshitib prostochka qilib ko'rmoqchimiz. Bu kolonkani o'zim eshitib ko'rdim, chiqarish juda ham zo'r. Hozir mana shularni bir 30 sekundcha eshitib ko'ramiz. Keyin bir yo'l tarafiga boshqa kolonkani qotirib bir yo'l tarafiga misol uchun stage Leo modelini qotirsak bo'ladi. Chunki narxi lekin bundan ancha qimmatroq. 30 dollarcha qimmat chiqadigan kolonka, nu stage Leo'ni hamma biladi, juda ham zo'r. Maqtab o'tirish shart emas. Cho'tki chiqadigan kolonka, o'shanga shu kolonka bilan bir solishtirib ko'ring keldi o'zim. Leo modelimiz. Xo'p, mana mana model bo'ladi. Mana mana shu stage Leo, shu kolonka 16.5 sm bu ham. Bu ham mana 16.5 sm'lik kolonka. Hozir bitta qotirib, yalma-yallar. Bitta buni, bitta buni qilib eshitib ko'ramiz-da, o'shanda aniqroq bir tushunchaga ega bo'lamiz, qaysi bir qanaqa chiqaryapti. И bu kolonkamizdan ham o'sha stage Leon uruvini bilgandan keyin, buni ham qanchalik yaxshi o'ynayotganini aniqroq bilib olsak bo'ladi. Xo'p, shunda bu tarafiga mana stage Leon'ni hozir qotiramiz. Keyin bitta sim ulab olamiz. Bitta simimizdan bu tarafga perekluchat qilsak, u kolonka uchun bu kolonka ketish boshlaydi. Shu bilan mana alohida eshitib bilib olsak bo'ladi. Muzikamiz mana shu muzika bo'ladi. Shu muzikamizni kachistvasi juda ham zo'r i menimcha YouTube'da ham bemalol litsenziyasini ruxsat yo'q deb zagruzka qildirmay qo'ymaydi, chunki Xitoy tilida ashula bilsanglar, Xitoyda YouTube yo'q. Lekin muzikalar juda ham sifatli. Xullas, shunaqa gaplar. Birinchi bir 30 sekund eshitib ko'ramiz. Taxminan chiqarishni bilmoqchi bo'lsanglar, yaxshi namushlikda eshitib ko'rsanglar, sal haqiqatga yaqinroq chiqadi, baribir o'zini jivo eshitgandek bo'lmaydi. Iloji bo'lsa namushlikda eshitinglar, agar solishtirmoqchi bo'lsanglar hozir, endi bir yog'iga boshqa kolonka qo'yganimizdan keyin namushlikda baribir imkon qadar tuzuqroq eshitiladi, baribir haqiqatdagi bo'lmaydi-yu. Yaqinroq bo'ladi demoqchiman, chunki mana endi bir yo'q tarafini almashtiramiz. Xo'p, xullas relili sistema qilib oldim mana bitta. Simni bir-biriga ulasam stage layout etadi, ussam recoil etadi. Mana. Endi balaroq qilib turib eshitib ko'ramiz. Birinchi bo'lib stage layout'ni ulab qo'ydim mana. Muzikani boshidan qo'yamiz. Most qilib ulangan, o'shanga bu yerda hozir kolonkamizni 10 chap bo'lmay, alohida hamma ovozni bitta o'zi chiqarib bera oladigan qilib ulangan, o'shanga ikkalasi ham bir xil o'ynaydi, 10 chapi yo'q bu yerda. Bir yog'i 11 yog'i chap bo'lib qoldi, o'shanga noto'g'ri chiqaryapti deb o'ylamanglar. 100% bir xil ulangan, hozir ulanishini ham oxirida ko'rsataman. Muzikani qo'ydik, baland qilamiz oxirigacha. Stage Leo.
oyuncağımız Regoil oyuncağımız. Yok kalın kalmış. Yeterli bo'ldi u eshitganimiz. Bu yerda biokalonkamizdan detsibeli balaroqligi eshitilyapti sirasi. Stageimizda 88 detsibel bo'lsa, taxminan bu 90 detsibel, 91 detsibelgacha o'ynayapti. I ovozi o'rtadan tepa ovoz ancha sochinroq o'ynayapti bunda. Chistatalar hammasi alohida-alohida dona-donaroq eshitilyapti nisbatan. Mana hozir shu yerda past turgan holatda ham hozir o'zi o'ynayapti mana. Endi stage Leo'ni o'ylaymiz. Mana Leo'da uje ovozimiz sal pastroq, lekin Leo'ni yomon o'ynaydi demaymiz. Tiniq, chiroyli o'ynayapti bu ham. Lekin bu yoqda qanaqadir detalni hamma narsa dona-dona boshqacha eshitayapti mana. Shu tepa chistatani ancha tozaroq, ko'proq detalni chiroq o'ynab beryapti. Leo'ga nisbatan. Kalonkalarimiz haqida mana o'zingizlar eshitib ko'rdinglar. Bu kalonkamizni Stage Leo bilan solishtirganimizda, o'sha Stage Leo o'rtacha, yaxshi kalonka bo'lganini solishtirdik. Kalonkamizni hozir o'zini ham ko'rsataman. Kalonkamizni mana tuzilishi mana bunaqa, bir yoqni kechib oldik mana. Kalonkamizni materiali bu karton emas, pressovni, spetsialni xuddi shu Stage Leo materialiga o'xshagan materialdan ishlangan. Plastik bu plastik emas, shu plastik bilan kartonning o'rtasidagi material bo'ladi. Suv shimmaydigan, o'rtasidagi kalpaki jostki kalpak. Stage Leo'ni kalpaki xuddi shunaqa. Taxminan suruchi chetidagi guplari ham mana rezinaga gup qilingan. Korzinamiz shtamponli korzina. Kalonkamiz 50 nominal. Mana 60 nominal, 60 nominal o'rtacha o'ynashi 4 ohm katushka. Korzinamiz shtamponli, magnitimiz ferrit. Mana budjetni zo'r chiqargan kalonka. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilinglar, narxi juda ham zo'r. Narxiga o'ynashini mana o'zingizlar eshitdinglar, mashinada yaxshilab o'rnatsa, undan ham zo'r bo'ladi, xudo xolasi. Xo'p, mana bu visokiy chistotniklari. Peshalkamiz ham bo'ldi, sho'lki peshalka. Chiroyli mana logolar ham qo'yib qo'yilgan. Xo'p, bugunga mana kalonkamizni
Aşırı ekip oldu. Rem 65 modelini korsattık bana. Ertaga xudo xolisa. Bundan yuqori modellarni ko'rsatamiz. U yuqori modeli ham shu kolonka bilan solishtirsak bo'ladi, chunki bu kolonkadan qimmat turmaydi. Shu kolonka bilan taxminan narxi bir-biriga yaqin turadi. I bu kolonkamiz ana, imini mana shu kolonkamiz ana, koaksialnisi ham bor. Bu komponentnisi. Hozir koaksialnisini ham birato'la ko'rsatib o'taman. Svetilimiz ana, ulanishini ko'rsataman dedim. Mana bu kolonkamiz ana. Simi bo'lsa, mana bitta mostiq ulangan ko'rayotgan bo'lsangiz, mana plus, minus. Mana mana bir kolonka, ikkita kolonkamiz ana plus ulangan bu yoqqa. İkkita kolonkamiz ana minusi mana alohida-alohida bitta-bitta simga ulangan. Mana minusi mana o'sha simga ulaganimda bunga yoki bunga qilib, mana rele orqali ajratib qo'yib beryapti. O'shanga mana mostiq ulanganining hisobiga hamma detalni suv eshitib turadi ikkita kolonkadan. Bu yerda hammasi adolatli bo'lganini ko'rsatib beraman prosta. Mana mana koaksialnisini ham ochib oldik. Bu ham xuddi shunaqa, hamma materiali bir xil. Korzinalari ham mushnisi ham mana 60 watt, faqat o'sha visoki chisotning o'ziga joylashtirilgan, i visokisi ham mana shokli. Ozgina katushkasi kichkinaroq visokini, samasaboy koaksialnisi kichkina bo'ladi. Kolonka tuzilishi lekin xuddi shunaqa. Orqa oldiga komplekt qilib qo'ysa Gentra'da ham, Cobalt'da ham manimcha hamma mashinada zo'r o'ynasa kerak. Hali mashina o'rnatib ko'rmadik. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilib yozib qo'yinglar, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Narxiga vobshe zo'r kolonka mana. Kuzatib turinglar, mana shu kolonkani qolgan modellarni ham bitta-bitta obzor qilamiz, xudo xolisa, vaqtimizga qarab. Modellari juda ham ko'p. Bu eng arzon model aytganimizdek, bundan qimmatroq modeli bir to'rt xil manimcha 5 xil ham bor. I 13 talik modeli ham bormi? Kuzatib turganingiz uchun rahmat. Kimga qiziq bo'lsa, to'g'ri telefon qo'rasizlar, telefon nomeri yozib qo'yamiz. SMS yozsangiz javob bera olmasligimiz mumkin. Juda ham ko'p yozishadi.